Hey, 여러분, 제 이름은 인재리입니다. 저는 현재 우리 경치 국립대학교에서 한국어를 열심히 가르치고 있는 한국어 교사 인재라라고 합니다. 오늘부터 여러분들이랑 함께 어, 유튜브 채널에서 여러 가지 대회를 한번 읽어보고, 번역도 해보고, 어, 기출문제 있으면 같이 풀어보고 도와주도록 할게요. assalomu alaykum azizlar men urganch davlat universitetini koreys tili o'qituvchisi temurbulatova indira bo'laman bugundan boshlab darslarimiz onlayn o'tganligi sababli ba'zi bir videodagi dialoglarni birgalikda o'qib tarjima qilib har xil dialog tarkibidagi mashqlarni sizga tushuntirishga harakat qilaman yorobun hamki soulde uri 우리 나왔던 어과 식당에 a shiktangakaka bugun biza o'rganadigan dialogimiz soulde ya'ni seul universitetini korey tili kitobidagi beshinchi paragraf shiktanga kashimika temasi hisoblanadi tayyor buni ia shiktanga kashimnika demak shiktanga kashimikai tarjimasini ataydigan bo'lsak oshxonaga boryapsizmi deb tarjima qilinyapti 어, 일단, 여러분한테 들 어, 주제를, 대회, 대화를 한번 읽어보고, 다음에 한번 다시 번역해드리도록 할게요. 자, 브랜치볼 디아로크스읽 오크비라만, 브러쉬 디아로크 타지마스키여 오른비라만. 자, 시작해볼게요. 윌슨 씨, 어디에 가십니까? 저는 학교에 갑니다. 영숙 씨는 식당에 가십니까? 아니요, 식당에 가지 않습니다. 저는 도서관에 갑니다. 절수 씨도 수 씨도 같이 도서관에 갑니다. 우리는 도서관에서 책을 읽습니다. 자, 마지막에 여러분에게 드드란 볼쌈. 윌슨 씨, 전노 윌슨. 어디에 가십니까? 가열게 버려요. 저는 학교에 갑니다. 멘마키탑 ب 게 버려요. 영숙 씨는 식당에 가십니까? 영숙 허놈 어시한하게 버려요. aniyo yo'q shiktanye kajian imlida oshxonaga bormayapman chn tosoonnida men kutubxonaga boryapman cholsu shido kachi to janob cholsu ham birga kutubxonaga boradilarbiz kutubxonada kitob o'qiymiz так e'tibor bersak ushbu temamizda grammatika chiqdi grammatikani kattaroq ko'rsatyapman ilta unn yoki yoapuin innin iaiako rigo kamnida kamnikada bu yerda innin grammatikasi va kamnida kamnika chiqdi innini biza bilamizku otlarga qo'shilib bosh kelishiv qo'shimchasi hisoblanadi agar otimiz undosh bilan tugasa ya'ni padchii bo'lsa in pacchin bo'lmasa nin qo'shimchasini qo'shasiz ey kamnida kamnika kamnika so'roqda ishlatilyapti kamnida javobda ishlatilyapti tаk bir ikki gaplarni tarjima qilib ko'ramiz chopnchnhaikida men maktabga boryapman cholscholsu kutubxonaga boryapti yongu shn shiktanika yongsuk oshxonaga boryapsizmi yonugiia kim domlo angliyaga ketyapsizmi songseimkida domlo maktabga boryaptilar a keyingisi inin omo e omnida omnika oda fe'li kelmoq unga hozirgi zamon rasmiy formadagi darak gapda ishlatiladigan pinida qo'shimchasi qo'shilyapti va hozirgi zamon so'roq gapda ishlatiladigan pinika qo'shimchasi qo'shilyapti hankug janob yilson koreyaga keladilar yongsuk shiniia janob yongsuk kutubxonaga kelasizmi deb tarjima qilinyapti та keyin grammatikamizga e'tibor beramiz innin fe'lga qo'shiladigan ji ansimnida inkorlikni bildiradi orini tooani ka ji ansnida biz kutubxonaga bormaymiz yongsuk shinin ilbone kajiansnida janob yongsuk yaponiyaga bormaydilar wilson shinin ilbon oril piojianida janob wilson yapon tilini o'rganmaydilar uri biz ingliz tilini o'rganmaymiz так keyingi grammatikamiz do do ranipo yeriltilmon misol qilib aytadigan bo'lsak son shinn yongoril karichimnida janob Wilson, kar Wilson ingliz tilini o'rgatadilar chodo yongoril kari chimnida men ham ingliz tilini o'rganaman demak do qo'shimchasi otga qo'shiladida ham deb tarjima qilinadi chodo men ham urinin hakkoyi kamnida biz maktabga boryapmiz cholsudo hakkoyi kamnida cholsu ham maktabga boryapti ta keyingi so'zimiz kachi kachi degani birga e'tibor bering uh, pacchimda tit ya'ni yumshoqda yozilgan lekin man buni chi deb o'qidim sababi kachi tidan keyin i harfi kelganda de chi deb talaffuz qilasiz cholsu shido kachicholsu ham yoki janob cholsu ham birga kutubxonaga boradilar uriin kachida biz birga o'qiymiz o'rganamiz <gülsün> dokachinika janob vilson ham birga o'rganasizmi bo'lib ketyapti ta keyingisi xonja xonja yolg'iz o'zim deb tarjima qilish mumkin nani xonja kida men yolg'iz o'qiyman o'rganaman chipi xonja kamnika uyga yolg'iz borasizmi ne xonja kamnida ha yolg'iz boraman deb tarjima bo'lyapti так yangi so'zlarga e'tibor bersak bu demak yongsuk cholsu odamni ismi yongsuk shi cholsu shi hurmatda ifodalangan shakli yongsuginin cholsunin ya'ni yongsuk cholsu deb gapni davom ettirishingiz kerak urg'u beryapsiz yongsugido cholsudo ham qo'shimchasi qo'shilyapti yongsuk ham cholsu ham deb tarjima qilish mumkin va

네, 여러분. 오늘 수업은 여기까지입니다. 아, 여러분들한테 도움이 됐, 됐으면 좋겠습니다. 앞으로도 이제 온라인으로 여러 가지 아, 이런 비저들을 설치할 테니까 여러분들이 기대만 해주십시오. 열심히만 배우도록 하세요.